Olga. Nechtanglar bormagansizlar, qo'linglarni ko'taringlar. Это что? Bormagansizlar. Men hozir bir 3 ta 4 ta ayol qo'lini ko'taradi debman. Sizlar Nukusda yashaysizlarmi? Qoraqalpog'istondamisizlar? Qanaqasiga bormagansizlar? Qiziqmasmi? Срочно hamma Orolga. Срочно borib ko'ringlar Orolni. Yaxshi ko'ringlar Orolni. Orolni sevish kerak, u sizlarni sevginglarga muhtoj. Sizlar tushunyapsizlarmi? Bu energiya. Sizlar unga energiya berib kelinglar. Seni sevaman deylar. Yaxshi ko'ramiz seni Orol, sen bizga keraksan deylar. Har o'tiringlar, qo'linglarni tekizib o'tiringlar Orolga. Beringlar mehringlarni, u sizlarga realni muhtoj. Aytyapman, hayot bu faqat fizikadan iborat emas. Biz energiya asosida yashaydi odamlar. Dunyo energiya asosida yashaydi. Dengiz to'lqinlanib turishi bu energiya, quyosh harakat qilishi bu energiya. Bu uning harakati, u yashayapti degan. Energiya faqat odamlarda emas, energiya hamma narsada. Orolda ham energiya bor. Hamma joyda energiya. Bilasizmi, Orol desa agar yuragim qanaqadir. Yuragim yomon bo'lyapti. Marsian tog'lari bor sizlarda. Kim bormagan qo'lini ko'tarsin. Gaplashmayman sizlar bilan. Разве так можно? Даже Marsian tog'larini ko'rmagansizlar shu yerda yashab. Boringlar. Marsian tog'laringlar bor sizlarni. Dunyodan odamlar qaysidir nuqtalardan kelyapti o'shani ko'rishga, sizlar shu yerda turib bormayapsizlar. Boringlar, ko'ringlar, zavqlaninglar, faxrlanib ketinglar. Men qancha faxrlandim shunaqa joylar borligidan. Mana shu Marsian tog'ini oldida prям o'tirib, bilasizmi nima qildik? Duo o'qidik. Marsian tog'larining orasida shunda Orol ko'rinib turadi tepalikdan. Давайте ko'zimizni yumamiz, bitta chiroyli duo qilamiz Orol uchun. Mana shu yaxshi bo'lib ketsin. Chunki men ishonaman. Ishonaman. Hamma narsa Allohdan. Qachonki siz qattiq ishonsangiz va bilsangizki hamma narsa Allohdan, tabiat, anu Amudaryo suv ketib qolgan, Orolga suv kelmaydi. Sizlar ishoninglar, ishonch energiyasini beringlar, shunga boringlar, o'sha yerda o'tiringlar, duo qilinglar, chin qalbinglardan bir chiroyli tilak qilinglar. Keraksizlar. Siz dunyoni orzu qilyapsiz ko'rishni, lekin o'zingizni mamlakatingizni ko'rganingiz yo'q. Orolga borganingiz yo'q. O'zingizdan boshlang. Qadam qo'yib uydan chiqib bitta borib kelay, Orolga qani nima gap ekan deng. Energiya almashishi uchun qizlar o'zingizda bor narsani qadriga yetishni boshlanglar.